Ey, baraka topkurlar, sal uyalinglar, ey. Shunday odam mana nimaga odam ajratar ekan mana hoji ota, mana nima uchun? Onamni bitta narsani aytib o'taman. Onamni bir ayollar bilan гостиница ga joylashtirdik va u ayollar bizga kerak emas, yoshroq odam kerak deb odam ajratishyapti. И keyin ajrat qo'yib o'sha xonaga joylashtirdik, qo'ydik va tavof qilgani ketdik, lekin bu onamni ajratib qo'yibdi. Qanaqa tushunishimiz mumkin? Ey, o'zbek biz, baraka topkurlar, sal fikrlaylik. Hali bu odamni yoshiga yetamizmi, yo'qmi? Shunaqa daraja erisha olamizmi, yo'qmi? Balki bizdan yaqindir bu inson Allohga. Biz bilmaymiz bu narsani. Nima uchun keldik bu yerga? Nima uchun keldik? Nima topganmiz bu yerga kelib? O'tiribman. Siqilmang, ona. Xudo xohlasa hammasi zo'r bo'ladi. Inshaalloh. Sizni mana shunaqa qilganlar xor bo'ladi, inshaalloh. Hozir yetolmay. Man o'zim ko'zimga yosh kelyapti. Mana shunaqa narsa qilgani uchun. Biz insonmiz, baraka topkurlar, o'zbekmiz. Imom Buxoriy agar shu narsani nima uchun kelganimizni ham man bilmayapman-da. Biz Imom Buxoriyning avlodlaridanmizmi rostdan ham? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ro'zalariga kirdik, duolar qildikda, Ka'baga kelib turib shu ishlarni qilayotgan bo'lsanglar, bilmadim. Man tilim ojiz, siqilmang, onajon, hammasi zo'r bo'ladi. Inshaalloh sizni yaxshi joyga joylashtirib, o'tkazib, taomlantirib, boringizga shukur. Sog' bo'ling. Xursand bo'lsangiz bo'ldi. Sizni xursandchiligingiz eng главный si. Uyalinglar ozgina. Alloh hammamizga insof bersin.